Alloh taolo Qur'oni Karimda bunday marhamat qiladi: Na savdo sotib, na oshna og'aynichilik va na shafoat qilish bo'lmaydigan kun, qiyomat kelishidan oldin sizlarga rizq qilib bergan narsalarimizdan shu dunyoda ehson qilingiz. Kofirlar esa ular o'zlariga jabr qiluvchilardir. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. ولا عدوان الا على الظالمين والصلاه والسلام على سيد العرب والعجم محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى اله واصحابه اجمعين السلام عليكم hurmatli vatandoshlar yurtdoshlar bugun muborak yana bir lahzalarda sizdek aziz xalqimiz bilan hamdidor bo'lish baxtini Alloh jalla va alo musharrab ayladi. Alloh taboraka va taolo har bir kunimizda, har bir oyda, har bir hayotimizning soatlarida yaxshiliklar bilan, solih amallar bilan bardavom bo'lishligimizni musharrab aylasin. Bugun sizdek mo'tabar xalqimiz bilan suhbatlashadigan mavzulardan eng go'zali ihson bobida suhbatlashib o'tmoqchimiz. Ihson o'zi nima? Bizning xalqimizda ba'zi bir tushunchalar bor. Ihson deganda ko'proq bir 4-ta 5-ta otaxonlarni chaqirib, xudoyi qilishlar, marosim qilishlarni ihson deb tushunishadi. Yana ba'zilar aytadiki, ihson deb domlalar aytadi, ihson deb qorakalar ihson haqida tushuntiradi. Lekin ihsonni pulim bo'lmasa, imkoniyatim bo'lmasa, mana sharoitim bo'lmasa qanday qilib ihson qilaman? Mana shu qadar, shuning uchun ham bugun ihson borasidagi mavzuni tanladikki, bu borada ozgina bo'lsa-da siz azizlar bilan yelkadosh bo'lib, iymondosh bo'lib, ihsonning mag'ziga, ma'nosiga o'rganishlikka kirishsak. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga Jabroil alayhi salom kelib aytdilar: "Akhbirni ya Rasululloh, akhbirni mal ihson" dedilar. "Ey Allohning rasuli, ihson o'zi nima? Shu haqida xabar bersangiz" dedilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam: "Al-ihson an ta'buda robbaka ka'annaka taroh, fa in lam takun tarohu fa innahu yaraka" dedilar. Ihson degani Robbingni ko'rib turganingdek mazmunda ibodat qilishliging, ish qilmoqliging, bir xayrlik ishlarga qo'l urmoqliging yoki Robbim meni ko'rib turibdi degan ish bilan demakki amallaringni qilmoqliging ihson deb ataladi dedilar. Demak, ihson nima degani ekan? Bir inson temirchilik qilyapti. Ana shu yirtiq yamoq kiyimi bilan temirchilik qilyapti. Uni obro'si tushib qolmaydi. Ya'ni u xunuk kiyimlarni kiygan ekan deb hech kim aytmaydi. Mehnat qilyapti. Haloldan farzandini boqmoqlik uchun harakat qilyapti. Bu odam, demak, ana shu ishida sidqi dildan, ixlos bilan yondashyapti. Dehqon ketmon chopyapti. Muhabbat bilan bismillahir rohmanir rohim deb ko'chat ekyapti, suvini quyyapti, shudgorini qarayapti, yovvoyi hasharotlardan bog'ini gulugriston bo'lmoqlik uchun harakat qilyapti. Muhandis mana yurtimizda bunyodkorlik qilyapti. Demak, har bitta inson o'zini kasbkoridan, ilmu ijodidan, oilayu farzandlarini tarbiyasida sidqi dildan harakat qilib urinar ekan, mana buni ihson deyiladi. Demak, uyimizdan, oilamizdan, ro'zg'or oliygohidan ko'chaga ishga ketyapmiz. Bismillah tavakkaltu alalloh. Ey Alloh, senga tavakkal qildim. Rizqni halolidan bergin. Rizq ro'zimni mo'l ko'l qilgin. O'zingni rahmatinga muvofiq halolidan bergin deb chiqyapmiz. Mana shu ihson bo'lar ekan. Oilamizga bir-birdan non olib kelyapmiz. Albatta Allohdan qo'rqib halol luqma olib kelyapmiz. Mehnat teri bilan olib kelyapmiz. Ro'zg'or tepataman deb qiynalib, mashaqqat qilib, riyozat qilib, mehnat qilib kelyapmiz. Mana bu demakki uyimizga, oilamizga qilingan bu ham ihsondir. Demak, ihson degan mazmunni keng ma'noda tushunmoqligimiz lozim ekan. Qo'shnimizga albatta bir yaxshi so'zimizni gapirib, ko'nglini shodimon qilyapmiz. Bu ihson.
bir birodarimiz, do'stimiz mahzun bo'lib tushkunlikka tushib, bir mushkulga giriftor bo'lib qolgan. U odamga bir chiroyli so'zlarni gapirib, qalbiga xursandchilik kirgizyapmiz. Mana bu ham ihson. Demak, qaysi ishimizdan, qaysi bir ana shunday bir qilyotgan qadamimizdan, niyatimizdan, muomala munosabatimizdan qat'iy nazar, ana bu ishlarimizni qalbdan, yurakdan, sidqi dildan qiladigan bo'lsak, mana bu ihson bo'ladi. Endi ihsonning turlari bor, sadaqalar bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bir odam tuzalmayapti. Uni tabib qarayapti, doktor qarayapti, dori darmon qilinyapti. Payg'ambarimiz nima deyaptilar? Davu mardokum bis sadaqa. Kasallaringizni ihson bilan, sadaqa bilan davolanglar dedilar. Yana ihsonning turlaridan yana bir ihson borki, u insonning ustiga keladigan balo ofatlarni daf qiladi. Payg'ambarimiz aytayaptilarki, inna sadaqata taruddul balaa va tazidu fil umr. Insonning hol hayotida qilgan ihsonlari, sadaqalari unga keladigan balo ofatni qaytaradi, umrini ziyoda qiladi. Biz ihson borasida eng katta tushunchalardan biri ihson nima desa, Alloh jalla va alo o'zini muborak kalomi Qur'oni Karimda marhamat qilib, astaiz billah va'budulloha va la tushriku bihi shay'an va bil validayni ihsana. Ana Alloh taolo bizga marhamat qilib, ilohiyot dorixonalarida, tanzil kitobida, muborak Qur'onida marhamat qilib, ey bandalarim, ey fazilatli bandalarim, Allohga ibodat qilinglar, Allohga ihson qilinglar, unga biror narsani shirk keltirmanglar. Ya'ni Allohga ibodat ham bir ihson ekan. U Allohga emas, o'zimiz uchun ihson ekan. Alloh taolo Qur'onda aytadiki, in ahsantum ahsantum li anfusikum. Agar ihson qilsangiz, yaxshilik qilsangiz, birovga yaxshilik qilyapman, birovga falon narsa qilib qo'ydim demang. Avvalo u qabul bo'ldimi, yo'qmi? Allohdan qabulini so'raylik. Uni birovlardan berkitishga harakat qilaylik. Uni riyo qilib qo'ymaylik. Lekin ana shu qilgan yaxshiligimiz avvalo o'zimiz uchun, o'qigan yaxshiligimiz oilamiz uchun, qilgan yaxshiligimiz hayotimiz uchun, qilgan yaxshiligimiz el yurtimizni istiqboli uchun. Demak, o'zimiz uchun oilamizni istiqboliga qilgan yaxshiliklar bo'lar ekan. Alloh taolo aytayaptiki, yaxshilikni eng ulug'i, eng oliysi musulmon banda kimga yaxshilik qiladi desa, Allohga ibodat qilib, unga biror narsani shirk keltirmaydi va ota-onasiga yaxshilik qiladi deyapti. Demak, biz har qancha joy namozni ko'p sajdasida bo'laylik, har qancha ro'zador bo'laylik, har qancha mana shunday Ramazon oylariga har qancha yetaylik, lekin ota-onamiz bizdan dillari og'riydigan bo'lsa, bu ihsonimiz qabul bo'lmas ekan. Birovlarga yaxshilik qilsak-u, lekin oilamizga zulm qilib tursak, bu ihson bo'lmas ekan. Birovlarga qo'limizdan kelgancha choyxonalarda o'tirib, samovarlarda o'tirib ulfatchilik qilsak-u, do'stlik, qadrdonlik qilib, osh yedirib, bir-birimizni maqtab choyxonada o'tirganimiz bilan, lekin oilamizga muhtoj bo'lsa, oilamiz dori-darmonga muhtoj, oilamizda farzandimiz o'qish quroliga muhtoj, oilamizda kiyim-kechakka muhtoj bo'ladigan bo'lsa, u ihson bo'lmaydi. Ihson ibda bi nafsik. Payg'ambarimiz aytdilarki, ihsonni o'zingdan boshlagin. O'zimizni avvalo tartibga, intizomga solib, men Allohga maqbul bir banda bo'la olyapmanmi? Payg'ambarimizga sodiq ummat bo'la olyapmanmi? Oilamga munosib ota, oilamga munosib ona, oilamga munosib aka, singillarimga, qizlarimga munosib, demakki, ibratgo'y inson bo'la olyapmanmi? Do'stlarimga do'stlik haqida asqotadigan, ularga yelkadosh bo'ladigan vafodor inson bo'la olyapmanmi deb o'zimizni taftish qilib, agar o'zimizni ana shu borada amal qiladigan qilsak, ihsonni eng avvali o'zimizni suratimiz va siyratimizda, amallarimizda, bosadigan qadamlarimizda, qiladigan muomalalarimizda yaxshilik tarafga o'zimizni buradigan bo'lsak, ihsonning kattasi mana shu ekan. Yana ihsonlardan biri, ko'chada ketyapmiz, bir odam bir tosh qo'yib qo'ydi yoki bir odam belga qo'yib qo'ydiki, odamlar otini bog'laydi yoki odamlar bir yukini shunga osib qo'yadi yoki odamlar bundan foydalanadi deb bir narsa qo'ygan. Yana bir odam kelyaptiki, bu toshga ko'zi ojiz odam kelsa qoqilib tushishi mumkin, toylishi mumkin deb olib qo'yyapti yaxshi niyatda. Mana bu ham ihson. Bir odam yo'lini topolmay turibdi. Birodar, otajon, onajon, mana bu tarafda yuringizning, bu ihson. Oilamizga qiladigan ihson ihsonlarning eng ulug'idir. Ota-onamizga qiladigan ihson eng ulug', albatta hisob kitobi bo'lmaydigan ihsonlarning ulug'idir. Ihsonlarning eng ulug'i qo'ni-qo'shnilarimizga,
qavmi qarindoshlarimizga ba'zi bir ayiblar ochiladigan joyda ana shu ayiblarni siz ochmasangiz bir oila tiklanib ketadigan. O'sha ko'zingizni yumadigan bo'lsangiz, ulug'larning ulug'ligi ayiblar ustida ko'zlar yumiladi. Ko'zingizni yumadigan bo'lsangiz, o'sha oila badnom bo'lmaydi. Tirik yetim paydo bo'lib qolmaydi. Do'stlar jiqqamish bo'lib qolmaydi. Qo'ni-qo'shnilar sanimanga borib, orasida ittifoqlik arqonlari uzilmaydi. Bitta siz aybni ko'rgansiz. Shuni eshitmaslikka olishingiz, quloqingizni ana shu eshitmaslikka olib, ko'zingizni ko'rmaganlikka olishingiz, o'zingizni qandaydir chiroyli ma'noda g'aflatga solishingiz ihsonlarning ichida biror bir so'z bilan ta'riflanmaydigan savobi eng ulkan, eng oliy beriladigan ishlardan biri ekan. Bu borada biz Ramazon oyida, madrasa oyida turibmiz azizlar. Keling, qolgangi umrimizni mana shunday yaxshilik ihsonlari bilan, bir-birimizga oqibat bilan, bir-birimizga shirin so'zlar bilan aziz mamlakatimizni, vatanimizni mayli bunyodkorligiga hissa qo'sha olmasmiz. Mayli oilamizni boshqa bir yumushida el yurtga, mahallaga bir yordam bera olmayapmiz. Hech bo'lmaganda o'zimizni tarbiyalab, o'zimizni odobli qilib, o'zimizni qavmi qarindoshlarimizga siylay rahm qilib, ota-onalarimizga xizmatlarda bardavom bo'lib, farzandlarimizga odamiylik sultoniyatini, uning go'zalligini, ta'lim tarbiyasini berib, ana shunday xayrlik ishlarni qiladigan bo'lsak, ihsonni eng ulug'ini qilgan baxtli bandalar bo'lar ekanmiz. Alloh jalla va alo aziz vatanimizda bo'layotgan barcha sohadagi ihsonlarni, yaxshiliklarni yanada bisyor aylasin. Mana buni ne'matlardan ziyodaliklar ato qilib, el yurtimizni boshi doim yaxshiliklardan, ihsonlardan, oqibatdan, siylay rahmdan, sadaqalardan doim bardavom bo'lishligini Parvardigor musharraf aylasin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Rivoyat qilinishicha, ishi yurishmayotgan bir kambag'al yigit donishmand shayxning oldiga borib, hayotidan arz qilibdi. Hazrat, hech ishim yurishmaydi. Topganimda baraka yo'q. Ba'zida oilam och qolib ham ketyapti. So'ngra nasihat qilishini so'rabdi. Donishmand yigitga boringdan ehson qilib turgin, debdi. Yigit uyiga kelib, donishmand bilan bo'lgan suhbatini onasiga aytibdi. Shunda yigitning onasi, o'g'lim, biz bir kambag'al odamlar. O'zimiz ehsonga muhtoj bo'lsak, nimani ehson qilishimiz mumkin, debdi. O'g'il, donishmand shayx bekorga bir narsani gapirmaydi, deb faqirona bo'lsa-da ehson qila boshlabdi. Avvaliga uyida turgan eski ko'rpalarni, uy chetida turgan o'tinlardan muhtojlarga bera boshlabdi. Kun o'tgan sayin yigitning ishi yurishib, ehsonni ham ko'paytira boshlabdi. Oradan bir muddat vaqt o'tib, o'sha donishmandni bir chiroyli bino sohibi ziyofatga chaqiribdi. Ziyofatga borgan shayxni bir vaqtlar undan nasihat so'ragan kambag'al yigit kutib olibdi. Sizning nasihatingiz tufayli Alloh rizqimizni mo'l ko'l qilib berdi. Yana menga nasihat qiling, debdi. Shunda donishmand, molinga harom aralashmasin. Molingni haromga sarflamagin. Halol molingdan hamisha ehtiyojmand kimsalarga berib turgin, deb nasihat qilibdi. Va sahih yigitning haqqiga uzoq duo qilibdi.
Thank you.